kimyoviy muvozanat oltmish sakkizinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha oltmish oltinchi test ruscha to'plam bo'yicha no va kisloroddan iborat aralashmaning malyar massasi o'ttiz butun sakkiz gram taqsim mol muvozanat holatda bosim yigirma foizga kamayib gazlarning umumiy miqdori bir butun olti molni tashkil etsa sarflangan kislorod miqdorini aniqlang demak bosim yigirma foizga kamaydi de degani gazlarni moyli yigirma foizga kamayganini bildiradi chunki bosimni gazlab beradi ya'ni gazlarni moli qancha ko'p bo'lsa bosim shuncha katta bo'ladi gazlarni moyli qancha kamaysa bosim shuncha kamayadi endi hosil bo'lgan mana bu bir bu, butun olti mol gazlar aralashmasi sakson foiz bo'ladigan bo'lsa dastlabki gazlar gazlarni moylini topish uchun yuz foizini hisoblashimiz kerak yuz foiz qancha bo'lishini bunda chiqadi ikki mol bo'ladi demak dastlabki gazlar ikki mol bo'lgan ekan yig'indisi bu kislorod bilan noni yig'indisi bizga berilgan molyar massadan foydalanib gazlarni mol nisbatini topa olishi mumkin ikki molni ichida qanchasi kislorod qanchasi no bo'lganini hisoblaymiz endi eno va kisloroddan iborat bo'lsa agar aralashma bularni molli bir mol bo'lganda bizga berilgan massa bu bir molni massasi o'ttiz butun sakkiz gramm ya'ni bu mayar massa umumiy massa shu yerda o'ttiz butun sakkiz gramm bo'ladi o'ttiz butun sakkiz gramm bo'ladi endi x mol agar no bo'ladigan bo'lsa birdan ayirib tashlasam qolgani kislorod bo'ladi ya'ni bir minus x mol oni massasi o'ttiz gramm bir molni massasi kislorod esa o'ttiz ikki gramm bir moli endi aralashmadagi massasi o'ttiz ko'paytirilgan x ya'ni molga ko'paytiramiz molyar massasini o'ttiz x gram no bor va o'ttiz ikki ko'paytirilgan bir minus k gramm kislorod bor umumiy massa o'ttiz butun sakkiz grammga teng endi shu tenglamani ishlaymiz o'ttiz ikkidan o'ttiz ikkini o'zi chiqadi o'ttiz ikki minus demak ikki x barobar o'ttiz butun sakkiz kelib chiqadi endi bu yerdan ikki x barobar bir butun ikki degan tenglama kelib chiqadi agar o'ttiz butun sakkizdan o'ttiz ikkidan o'ttiz butun sakkizni ayirsam i ikki ixni bu yoqqaplus qilib o'tkazsam shunaqa tenglama qoladi endi x barobar nol olti degan ya'ni n oni noli chiqadi bizga nol oltiga tengligi bir ichida bu kislorod esa nol to'rt bo'lishi kerak ayirsam agar birdan nol oltini nol to'rt bu bir molni ichida bir molni ichida nol olti bo'lsa agar ikki molni ichida bir butun ikki no bor va nol butun sakkiz kislorod bor endi nima sababdan ikki mol gaz biru olti bo'lib qoladi nima sababdan bosim kamayadi agar eno bilan kislorod reaksiyaga kirishsa no 2 hosil bo'ladi no 2 hosil bo'ladi 2 mol gazga 1 mol gaz reaksiyaga kirishadi va 2 mol gaz hosil bo'ladi ya'ni umumiy mol bu yerda gazlarni reaksiyaga kirishayotgan mo 3 mol 3 mol gaz reaksiyaga kirishyapti 2 mol gaz hosil bo'lyapti demak mol kamayapti, ya'ni 1 molga kamayapti. bizga reaksiya tenglama bo'yicha 2 mol moddadan ikkalasining yig'indisi 2 berdi, yerda biru olti qolyapti nol to'rtga kamayyapti tenglama bo'yicha kamayayotgani bir mol haqiqiy reaksiya demak olib borilganda de kamayayotgani nol to'rt mol demak haqiqatda reaksiyaga kirishgan oni moi nol sakkiz chiqadi shu yerdan proporsiya qilamiz nol to'rt ko'paytirilgan ikki bo'lingan bir kislorod esa nol to'rt reaksiyaga kirishgan no bo'lsa nol sakkiz reaksiyaga kirishgan demak no nol sakkiz reaksiyaga kirishdi biru ikki bor edi biru ikkidan ayiraman nol sakkizni nol to'rt qoldi no kislorod nol sakkiz bor edi nol to'rt reaksiyaga kirishdi nol sakkiz minus nol to'rt nol to'rt kislorod qoldi demak va hosil bo'lgan no ikki bor yana aralashmada no ikki bor nol sakkiz hosil bo'ldi umumiy hammasini qo'shamiz endi nol to'rt plus nol sakkiz biru ikki plyus nol to'rt biru olti demak hamma gazlar biru olti bo'lib qoldi dastlab ikki edi demak bizga so'rayapti sarflangan kislorod miqdorini gramda aniqlang qancha kislorod sarflandi bu mana 0.4 mol sarflandi demak 0.4 ko'paytirilgan 32. bu chiqadi demak 12.8 ikki gramm a variant